Farg'ona viloyatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olishda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan tadbirlar olib borilmoqda. Qo'shtepa tumanidagi 8-sonli umumta'lim maktabida yo'l harakat qoidalarini o'rgatish maqsadida maxsus sinfxona tashkil etildi va uni ko'rgazmali metodik qo'llanmalar bilan jihozlash yuzasidan ishlar olib borildi. Bunaqangi sharoitlar qachon bo'lgan? Mana Yangi O'zbekiston yoshlari, Yangi O'zbekiston sharoitida mana shunday joylar, xonalar yaratilib, yoshlarimizga shunaqangi shirin, yaxshi joylarni yaratib berilyapti. Buning uchun yurtboshimizga mingdan-ming rahmat. Sog'lik salomatlik bo'lsin. Tinchlik paytida, farovonlik paytida, ko'chalarda, yo'llarda, g'ildiray ostida begunoh farzandlarimiz, yoshlarimiz navut bo'lmasin. Bugungi yo'llardagi holat ishni mahallabay tizim asosida olib borishni, fuqarolarga, ayniqsa o'quvchilarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatishda ota-ona, mahalla va ta'lim muassasasi bilan hamkorlikda ishlarni olib borishni taqozo etmoqda. Ushbu o'quvxonasida maktab o'quvchilarining yo'l harakat qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalarni shakllantirish va mustahkamlash uchun zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Maxsus sinfxonada o'tkazilgan bu galgi amaliy mashg'ulotda muhtaram prezidentimizning 2022 yil 19 yanvar kungi qarori bilan yangi tashkil etilgan mahallalardagi yoshlar yetakchilari ishtirok etishdi. Mahallalarda yoshlarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatishning yangicha boshqaruv mexanizmlarini joriy etishda, ular bilan ishlashning vertikal tizimini yaratishda, bolalarni yo'llardagi ko'ngilsiz holatlardan saqlashda mahallalardagi yoshlar yetakchilarining o'rni katta. Ushbu jihat inobatga olingan holda o'tkazilgan amaliy mashg'ulotda yoshlar yetakchilariga yo'l harakat qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalar berildi. Mana shu ichki ishlar xodimlari tomonidan bizga o'tilgan darslar, berilayotgan bilimlar bizga ancha motivatsiya bo'lyapti. Kelajakda shu mahallalarda, barcha mahallalarda shular bilan hamkorlikda ishlab, olgan bilimlarimizni mahalla yoshlari hamda mahalla fuqarolariga targ'ib qilishimiz shart deb o'ylayman. Bu kabi maxsus sinfxonalarni viloyatdagi mavjud barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida tashkil etish borasidagi ishlar izchillik bilan olib borilmoqda.